Salom dasturchilar. Mazkur videoda GitHub loyihalar bazasi bilan tanishamiz va o'zimizning ilk loyihamizni GitHub omboriga osongina joylashni o'rganamiz. Videoni boshlashdan oldin kelishib olaylik. Agar video sizga foydali bo'ladigan bo'lsa, unda yog'liqqina likingizni bizdan ayamang. Agar obuna bo'lsangiz, nur ustiga alo nur bo'lar edi. Qani bo'lmasam, ketdik. Avval GitHub bilan tanishamiz. Sodda qilib aytadigan bo'lsak, GitHub shunday joyki, u yerda dasturchilar va umuman kreatorlar o'z loyihalarini shaxsiy profilga joylab, portfolio yig'ishadi. Va undan tashqari GitHubda jamoaviy ishlash ham mumkin. Bu degani uydan chiqmagan holda bir loyiha ustida bir qancha dasturchi ishlashi mumkin degani. Va misol uchun siz o'z loyihangizda biror amalni bajarmoqchisiz-u, lekin uni qanday tuzishni bilmayotgan bo'lsangiz, GitHubdan izlab topishingiz mumkin. Kodermisiz, unda GitHubda profilingiz bo'lishi shart. Xo'sh, ishni boshlaymiz. Avval ro'yxatdan o'tishimiz kerak. Tepadan ro'yxatdan o'tish tugmasini bosamiz. Va bizga elektron pochtamizni kiritishimiz uchun oyna chiqadi. U yerga elektron pochtamizni kiritamiz. Keyingi navbatda ism va parollarni kiritamiz. Va u bizdan bot yoki odam ekanligimizni tasdiqlash uchun bir testni bizga taqdim etadi. Undan o'tgach bizning elektron pochtamizga tasdiqlash kodi jo'natiladi. Uni shu yerga kiritishimiz kerak. Shu bilan biz ro'yxatdan o'tdik. Wow, sayt animatsiyasiga birdan 10 gacha kommentariyada baho bering. Men unga o'ylab o'tirmay 10 dan 10 baho beraman. Xo'sh, keyingi qiladigan ishimiz loyihamizni yuklashdan oldin har doim yangi repozitoriy ochishimiz kerak. Uning uchun tepadagi plusni bosib, New Repository tugmasini bosamiz va bu oynadan repozitoriyni tuzib olamiz. Unga nom berishimiz kerak. Bizning ilk loyihamiz NR sayti. Uni avvalgi videolarda yaratgan edik. Tepadagi havolani bosib, videolarni ko'rishingiz mumkin. Loyiha haqida tafsilotlarni yozishimiz mumkin, lekin shart emas. Keyingi qiladigan ishimiz publicni bosib, create repository tugmasini bosamiz. O'zi GitHubda proyektni bir nechta yo'l bilan yuklash mumkin. Eng oson usuli bu GitHub dasturini yuklab u yordamida yuklash yoki da konsolda komandalar yordamida proyekt nom borga joylash mumkin. Biz hozir GitHub dasturini yuklab olganimiz yaxshi. Yuklash uchun silkani video ostida qoldiraman. Bu saytda Mac va Windows operatsion tizimlarga dasturini yuklashimiz mumkin. Men bu dasturini yuklab olganman. Hech qiyin joyi yo'q. Siz uni yuklab oling. Dastur yuklangach uni pusk menyusidan yoki ish stolidan topib ochib olamiz. Bu yerdan biz GitHub akkauntimiz bilan dasturni bog'lashimiz kerak. Men avval bu dasturdan foydalanganman. Shu sababdan dastur bilan mening akkauntim bog'langan. Balki dasturni ilk bor ochganingizda sizda bog'lanish uchun oyna chiqar. Agar chiqmagan bo'lsa, tepadagi fayl bo'limidan options ni bosamiz. Bu yerdan akkauntimizga kirib tasdiqlab olishimiz kerak. Boya o'ylab topgan nick va parollarimizni kiritib, akkauntimizga kiramiz. So'ng dasturga qaytib, profilimiz bilan bog'langanligiga amin bo'lamiz. Ana endi loyihamizni yuklash vaqti keldi. Fayl bo'limidan Clone Repository tugmasini bosamiz va shu oynadan boya yaratgan repozitoriyamizni tanlaymiz. Keyin mazkur harakatni bajaramiz. U bizga loyihamiz uchun bir muhit yaratadi. Shu muhitga loyihamizni papkasi bilan joylashimiz kerak.
Bu biroz vaqt olishi mumkin. Dasturga qaytsak, loyihamiz fayllarini ko'rishimiz mumkin. Endi uni ma'lum bir nom va tavsif bilan Git bazasiga jo'natamiz. Nomlanish va tavsifni bir xil qilib yozishimiz ham mumkin. Va oxirgi ish, repozitoriyni yangilab, public branchni bosamiz. Bu biroz vaqt olishi mumkin. Xo'sh, ana endi GitHub'ga qaytib, profilimizga qarasak, NR loyihamizni ko'rishimiz mumkin. Uni ichiga kirib, fayllar bilan tanishib, qolaversa yuklab olish ham mumkin. Profilingizga rasm va niklaringizni o'zingiz xohlagandek qilib kiritib oling. Sizlar bilan paydavada. Obuna bo'lish hamda videoga yog'liqqina like'ingizni ayamasdan bizni qo'llab-quvvatlash esdan chiqmasin. Xayr.